مشکلات باشکسته ایزاره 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 Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda respublikamiz aholisining 1 millionga yaqini ishsiz hamda ular ishga joylashishga muhtoj. 1 million 300 nafar yurtdoshlarimiz esa ro'zg'or tebrataman, oila boqaman degan ilinchda o'zga yurtlarda mehnat qilyapti. Mana shu raqamlarning o'zi ham aholi bandligini ta'minlash bugungi kunda hayotimizdan o'rin olgan qanchalik dolzarb masala ekanligini ko'rsatib turibdi. Mamlakatimizda ayni paytda ushbu masalani hal qilishning amaliy choralari ko'rilyapti. Ishsiz aholini haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etish orqali ularning bandligini ta'minlash masalasi bugungi kunda ishsizlikni kamaytirishning bir yo'li sifatida qaralmoqda. Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi jamoat ishlari jamg'armasi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi 2017 yil 5-oktyabrdagi qarorga ko'ra ishsiz fuqarolarni haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etish tartibi belgilandi hamda o'tgan yilning noyabr oyidan respublikamizdagi 20 ta tumanda bu tajriba sifatida sinab ko'rildi. Raqamlarda ifodalaydigan bo'lsak, 2 oy davomida 15 mingdan ortiq ishsiz va ish bilan band bo'lmagan fuqarolar haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etildi. Ularga jamg'arma mablag'lari hisobidan 12 milliarddan oshiq so'm mablag' maosh sifatida to'landi. Joriy yilning 1-yanvaridan esa bu tartib barcha hududlarda amal qilyapti. Ijodiy guruhimiz bilan poytaxtimizdagi Olmazor tumanida bo'lib, bu yerda ushbu yo'nalishdagi ishlarning borishi hamda qanday samara berayotgani bilan qiziqdik. Ayni paytda tumanda 58 ta mahalla mavjud bo'lib, ana shu mahallalarning barchasida aholi ehtiyojlari o'rganildi. Ish bilan band bo'lmagan, ayniqsa sharoiti boshqa yerlarga borib ishlay olmaydigan aholi qatlamiga juda yaxshi bir qaror bo'ldi deb o'ylayman. Masalan, mana bizi tumanda 58 ta mahalla bo'lsa, ko'proq biz hozir boshlagan ishimiz bir 60 ga yaqin fuqaroni mana shu jamoat ishlariga jalb qilgan bo'lsak, birinchi navbatda ish mahallani obodonlashtirishdan boshlandi. Chunki mana shu mahallani obodonlashtirish, u yerdagi tozalik, sanitariya, gigiyena masalalari yoki mana yaqinda bahor kirib keladi, bahor oldi ertaga ko'kalamzorlashtirish, mana ko'p qavatli uylarni oldini obodonlashtirish masalalari juda ham bir muhim masala bo'lib hisoblanadi. Bandlikka ko'maklash markazi bilan band bo'lmagan aholini bir ro'yxatlarini qilib olgan edik. 1.5 mingga yaqin mana shunday bizni ish bilan ta'minlamagan aholimiz bor. Ularga bo'sh ish o'rinlari taklif etilyapti. Birinchi navbatda albatta xotin-qizlarni ishga joylashtirish masalasi juda katta yordam bo'ldi. Chunki ko'pgina xotin-qizlarimiz kuni bo'yi 8 soatga ishga chiqib keta olmasligi mumkin, lekin o'zini mahallasida 2 soatga, 3 soatga yoki yarim kunga chiqib, bolalarga ham qarab, oilasida ham o'zini vazifasini bajargan holda yana bu davlat tomonidan ish bilan ta'minlanib, yana maosh bilan ta'minlanishi bu juda ham katta oilaning iqtisodi uchun, oilaning byudjeti uchun, o'sha oiladagi ta'minot uchun juda katta rol o'ynaydi deb o'ylayman. Endi albatta bu bitta yo'nalishda bo'lib qolmaydi, chunki ijtimoiy jamoat ishlariga joylashtirish masalasida turli sohalarga yo'naltirilgan. Bu masalan korxonalarda ham ishlashi mumkin yoki boshqa jamoat joylarida yoki aytishimiz mumkin mana hozir ko'pgina bemorlarimiz bor, parvarishga muhtoj bo'lgan ularga ham masalalar bo'yicha ularga ham jalb qilishimiz mumkin. Tuman aholi bandlikka ko'maklashish markazi rahbarining aytishicha, markaz e'tiborni avvalo moddiy yordam yoki nafaqa oluvchilarga qaratyapti. Men ancha yildan beri ishsiz edim. Qayerga borsam ish yo'q edi. Boshqa yerda kelib o'zligim bizni taklif qilishdi ishga. Keyin shu obodonlashtirish jamoat ishlarida shu ko'chalaringizni ozodagarchiligiga va nimaqa tarixiy joylarimizni kelib tozalab, o'sha yerga hissangizni qo'shasiz degandi. Mayli deb kirdim. G'anazam mahallasidan bizni 3 kishini shunaqa ishga olishgan. Ayni paytda biz Olmazor tumanidagi Chimboy mahallasidamiz. Mazkur mahallada 10 mingdan ziyod aholi istiqomat qiladi. Ularning 45 nafari ishga joylashishga muhtoj. Ana shu ishga joylashishga muhtoj aholining ko'pchiligini jamoat ishlariga jalb qilish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Ulardan biri Zohid aka Abdurahmonov. Va prezidentimiz zafari bilan 8 dekabr kuni ozodlikka chiqdim. Keyin bu yoqqa mahallaga kelib, ish bilan ozgina qiynalganimdan keyin bandlikka ko'maklashish markaziga ish so'rab borganimda ish topgunimcha menga vaqtinchalik mana jamoat ishlari bilan shug'ullanishni tavsiya qilishdi. Ishimiz shu obodonlashtirishdan iborat. Mahallaga o'zimiz mahallamizda ishlayman. Ko'rib turganingizdek, ishsiz fuqarolar uyda bekor o'tirmasdan ish bilan mashg'ul bo'lyapti. Mehnatga bo'lgan munosabati o'zgarib, faolligi oshyapti. Tabiiyki, daromadi ham.
Ma'lumot o'rinda aytish lozimki, shahar, tuman aholi punktlari, mahallalar va boshqa hududlarni obodonlashtirish, uy-joylar, infratuzilma obyektlari, ko'chalarni ta'mirlash, shuningdek, nogironlar, keksalar, bemorlarni parvarishlash kabi ishlar haq to'lanadigan jamoat ishlari sirasiga kiradi. Bundan tashqari, korxona va tashkilotlar ham o'z ehtiyojlaridan kelib chiqib, turli yumushlarni taklif qilishlari mumkin. Budjet tashkiloti, mahalla va shu kabi idoralarda haq to'lanadigan jamoat ishlari bilan band bo'lgan aholiga jamg'arma hisobidan 100% oylik maosh ajratiladi. Nodavlat tashkilotlar, xususiy tadbirkorlik korxonalarida tashkil etilgan jamoat ishlarida ishtirok etgan ishchining oylik maoshi esa jamg'arma tomonidan 50% ga qoplab beriladi. Bundan tashqari 50% maoshini ish joyining o'zida qabul qilib olishi belgilangan. Navbatdagi manzil Shayxontohur tumani. Bu yerda ishlar qanday tashkil qilinyapti? Demak, kuzatishda davom etamiz. Ko'rib turganingizdek olib borilayotgan bunday ishlar tufayli mahalla guzarlari, ko'chalar obod bo'lyapti. Bu esa hududda yashovchi aholining kayfiyatiga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. 60 ga yaqin ishsizlarimiz bor. Bandlik xizmati markazi tomonidan bizga juda yaxshi tavsiya berildi. Jamoat ishlariga jalb qilish bo'yicha mahallada o'rganib chiqib uy bekalari bor. Boquvchisini yo'qotgan ayollar bor. Ishga joylashtirish masalasida murojaat qilgan. Shular bilan suhbat o'tkazib, biz 3 ta xodimni ishga joylashtirish masalasini hozir hal qildik. Ko'chalar supurilib, suvlar sepilib, yaxshi yo'lga qo'yilganiga mahallamiz qariyalar ham masjidga o'tayotganda baraka topsin, mahallani mana qo'llarini ochib duo qilib, juda minnatdorchilik bildirishimizni bizdan iltimos qilishyapti. 7-8 yildan beri ishsiz edim. Qari qaynanam yotuvligi sababli qisqatda ishlamas edim. Mahalla raislari sizga imkon yaratib beraman jamoat ishlarida deb chiqib taklif qildilar. O'sha menga ma'qul keldi. Jamoat ishlarida ishlab yuribman. Ham qaynanamga qarolayman vaqtida borib, ham choy poylarini berib, ham o'zim ham bola chaqamlarga qarab bir ro'y chiqib, yana ishlab, yana chiqib, yana qaytib kelsin, menga ma'qul tushdi. Shayxontohur tuman bandlikka ko'maklashish markazidamiz. Bu yerda mutaxassislar ish so'rab kelgan aholiga haq to'lanadigan jamoat ishlari haqida tushuntirishlar berishmoqda. Mana mana shu jamoat ishida albatta sizga tabellar yozilgandan so'ng 516 ming miqdorida har oy uchun oylik maosh to'lanadi. Bu oylik maoshdan sizdan soliq badallari undirilmaydi. Bundan tashqari mehnat daftarchalari yurg'iziladi, nafaqalarga chiqishingizga ham asos qotadi. Shayxontohur tumanida bugungi kunda 324 900 nafar aholi istiqomat qiladi. Tuman bandlikka ko'maklashish markazi tomonidan olib borilgan targ'ibot ishlari natijasida 143 nafar aholi ana shunday jamoat ishlariga jalb qilindi. Bu faqatgina yanvar oyi uchun jalb qilingan fuqarolarimiz, natijamiz bu. Bandlik ko'maklashish markazi mutaxassislari tomonidan 51 ta mahalladagi 720 nafar band bo'lgan fuqarolar haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb qilinadi. Yirik korxonalar bilan ishlab chiqarish korxonalari, qurilish sohalariga ham shu band bo'lmagan fuqarolarimizni haq to'langan jamoat ishlariga jalb qilib, bandligini ta'minlash choralari bosqichma-bosqich ko'rib borilmoqda. Bu yo'nalishda asosan biz fuqarolarimizga qulaylik tug'dirish maqsadida shu tumandagi o'zining yashash hududiga yaqin bo'lgan korxonalar bilan shartnomalar qilib, mahalla hududiga yaqin bo'lgan korxonalarga jalb qilyapmiz. Ushbu yo'nalishdagi ishlar respublikamizning barcha hududlarida qizg'in davom etyapti. Jarayonga Navoiy viloyati misolida nazar tashlaymiz. Viloyatning Nurota, Konimex, Uchquduq tumanlari hamda Zarafshon shahrida ham sinov tarzida o'tgan yilda 2320 ta jamoat ishlari tashkil etilib, bu ishlarga 955 nafar fuqaro jalb qilindi. Ularga 3 milliard so'mga yaqin mablag' oylik maoshi sifatida to'landi. Masalan, Karmana tumanidagi birgina Kalavot mahallasida 15 kishi ana shunday jamoat ishlari bilan band qilindi. Jamoat ishlariga ishga qabul qilindi. Shundan beri obodonchilik ishlariga qatnashib kelyapman. Vaqtida oyligimizni olyapmiz. Ham mana shu mahalla atroflari obod bo'lib, tozalik ishlari olib borilyapti. Obodonchilik ishlari yaxshi ketyapti hozir. Vazirlar Mahkamasining yuqorida qayd etilgan qaroriga binoan, ayni tajriba joriy yildan boshlab viloyatning barcha shahar va tumanlariga tatbiq etilmoqda. Ularning faoliyat samaradorligini ta'minlash maqsadida shahar va tuman bandlikka ko'maklashish markazlari Damas rusumli avtomashinalar bilan ta'minlandi. Bundan tashqari mana shu kollejni tugatgan, 2017 yilda kollejni tugatgan uyushmagan yoshlarimizdan biz 5 kishini ishga olganmiz. Ular ham mahallada bo'ladigan yangiliklardan voqif bo'lyapti. Ham mahallani ichki tashqi ko'chalarini tozalayapti. Ham oylik maoshlarini o'z vaqtida olyapti. Mana shu haq to'lanadigan jamoat ishlarida ishlash istagida bo'lgan fuqarolar avvalo kimga murojaat qilish kerak?
Haq to'lanadigan jamoat ishlarida ishtirok etishni istagi bo'lgan fuqarolarimiz o'zini yashayotgan mahalla fuqarolari yig'iniga murojaat qilishlari mumkin. U yerda bandlikka ko'maklashish markazlarini ishga joylashtirish bo'yicha mutaxassislar mavjud. Ulardan bemalol tavsiyalar olishlari mumkin. Yoki bo'lmasa, har bitta respublikaning har bitta tuman shaharlarida biriktirilgan bandlikka ko'maklashish markazlarimiz mavjud. Ularga fuqarolarimiz murojaat qilishlari mumkin. Bandlikka ko'maklashish markazlaridagi mutaxassislar turli xildagi ishlarni shu fuqarolarga tavsiya qiladi, ularning xohishiga qarab yo'llanmalar beradi. Mutaxassisning ta'kidlashicha, bundan tashqari barcha shahar va tumanlarda 4 ta sektor vakillari uyma-uy yurib, ishga joylashishga ehtiyoji bor fuqarolarni jamoat ishlariga jalb qilishmoqda. Ishsizlik jamiyatda nosog'lom muhitni vujudga keltiradi. Huquqbuzarliklar ajrimlarga sabab bo'ladi. Olib borilayotgan bu kabi sa'y-harakatlar esa ana shunday illatlarning oldini olib, ehtiyojmand kishilar turmush farovonligi oshishiga, kam ta'minlangan oilalarning sonining kamayishiga sabab bo'ladi. Asosiysi aholi bandligi ta'minlanadi. Aslida olib borilayotgan ishlardan ko'zlangan maqsad ham shu.